Nima uchun zavod avtomat korobka mollarini 35-40 ming kilometrdan almashtirishni tavsiya qilamiz? Sababi 63 ming kilometr yurgan bo'lib tasavvurida korobka mollarini almashtiryapmiz. Holatini o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Juda ham achinarli. Xohlasa korobka mollarini to'kib chiroyli qilib, sifatli qilib almashtirib beramiz. Yana kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Korobka mollarini to'kish jarayoni havo haydab imkon qadar hammasini to'kishga harakat qilyapmiz. Havo haydashning hech qanaqa ziyoni yo'q, u navarot moyni tezroq to'kilib ketishiga va ko'proq to'kilishiga yordam beradi. Yana bir tavsiya, avtomat korobka mollarini xarid qilayotganda albatta uni markasi va kim tomonidan ishlab chiqarilganiga e'tibor bering. Misol uchun bu ATF Dextron 6. Bu ham avtomat korobkaning moyi. Bunisi ham. O'sha ATF Dextron 3 ham avtomat korobkaning moyi. Lekin ikkalasida farqi bor. Cobalt Gentra Nex 3 avtomobillariga Dextron 6 modelini qo'yish tavsiya qiladi. Dextron 3 modeli esa Spark, Lacetti Pro 6 va Lacetti Pro 8 avtomobillarida qo'llaniladi. Bu videoni 80 ming, 90 ming yuzda ham korobkasi modelini almashtirib yurgan tanishlarga yuborib